Siz so'ragan tush ta'birlari. Tushda qo'g'irchoq ko'rish. Inson tushida bolalar qo'g'irchog'ini ko'rishi bu o'tkinchi bir quvonchni anglatadi. Shuningdek, tushda qo'g'irchoq sotib olish bu bilim olishga ham ishora bo'lishi mumkin. Tushda yer kavlash. Tush ta'birlari haqidagi manbalarda keltirilishicha, tushida inson o'zini yer kavlaganini ko'rishi bu g'am-anduh va musibatga dalolat bo'ladi. İnsan tushida haydalgan yerini ko'rsa, bu o'ngida yangi rejalar tuzishi va yangi ish boshlashini bildiradi. Yana tushda yerda kavlangan chuqurni ko'rish bu makrohiylaga ham ishora bo'lishi mumkin. Tushda yalang oyoq yurishni ko'rish. İnsan tushida yalang oyoq yurganini ko'rsa, bu tashvishga dalolat bo'ladi. Agarda oyoqlarini ehtiyotkorlik bilan bosayotgan bo'lsa, bu uning qiyinchiliklariga yaqinlari yordam berishini bildiradi. Yana shuningdek, tushida inson yalang oyoqda uzoq yo'l yurganini ko'rishi, bu kishini boylik va martaba topishini ham anglatadi. Azizlar, siz yana qanday tush ta'birlari haqida bilishni xohlaysiz? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring.